Mana Adin Expert yana kuchayyapti. Kimni qarasangiz shu telefonda gapirib yotibmiz o'zi aslida. Kimni qarasangiz shu o'ynaydigan bo'lib qoldi. Buni bilishim bo'yicha Paynet orqali to'lovlar bilan o'ynagan. Shunaqa paynetchilar, insofsiz, vijdonsiz, haromxo'r paynetchilar eshitib olsanlar. Topayotgan puling hammasi harom. Agar bundan qaytmaydigan bo'lsang, shu haromdan yegan boling qumor bilan o'zingni ham yutqizadi ko'rasan. Ish ham bo'ladi mana shu narsa. Uyingni ham yutqizadi. Nimaga? San qumorga pul o'tkazishga yordam beryapsan, paynetdinglar. Boling bor-ku, san shundan pul topib olib kelib yedirasanmi? Boling uyingni, firmangni, do'koningni, kompyuteringgacha yutq. Mana Adin Expert yana kuchayyapti. Kimni qarasangiz shu telefonda gapirib yotibmiz o'zi aslida. Kimni qarasangiz shu o'ynaydigan bo'lib qoldi. Buni bilishim bo'yicha Paynet orqali to'lovlar bilan o'ynagan. Shunaqa paynetchilar, insofsiz, vijdonsiz, haromxo'r paynetchilar eshitib olsanlar. Topayotgan puling hammasi harom. Agar bundan qaytmaydigan bo'lsang, shu haromdan yegan boling qumor bilan o'zingni ham yutqizadi ko'rasan. Ish ham bo'ladi mana shu narsa. Uyingni ham yutqizadi. Nimaga? San qumorga pul o'tkazishga yordam beryapsan, paynetdinglar. Boling bor-ku, san